590 ming va hamda 990 ming. Razmerlarini aytib o'tamiz: 80 ga 2,6, 80 ga 1,72, 390 ming so'm va hamda 690 ming so'm. Razmerlarini tanishtirib o'tamiz. Razmeri 85 ga 1,50. Stolimizni razmeri 1,20 ga 75. Undan keyingisi 70 ga 70, stolimizni narxi 90 ming so'm. Bunisi 85 ga 77, narxi 390 ming so'm. Uchtalik lyustramiz 250 ming so'm, bittaligi 100 ming so'm. Va hamda ko'rib turganingizdek, divanlarimizdan serob, pitsa pechimiz bor. Mana ichlarini ham ko'rsatib o'taman. Holatlari a'lo darajada. Narxi esa narxi 12 million hamda lopatkalarni qo'shib beriladi. Bundan tashqari assorti taxtalarimiz bor va hamda beshbarmoq taxtalarimiz bor. Bulardan serob, narxi qiziq bo'lsa, pastki raqamlarga qo'ng'iroq qilib ulgurib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.